Meksikani nonini har xil sous bilan yeb ko'ramiz. Qani, bismillah. Birinchi qatiqli sous bilan yeb ko'ramiz. Bu meni sevimli sousim. Qatiqli sous bilan zo'r ketadi. Qatiqli sous birinchi o'rinda bo'lsa kerak. Bunisi pomidor bilan qalampir. Pomidor bilan qalampir sousda bilan ham zo'r ketar ekan. Bilan yoqdi. Bunisi mayonez, pomidor, qalampir. Bunisi ham zo'r ekan. Souslar ajoyib ekan. Birinchi o'rinda qatiq, ikkinchi o'rinda mayonez, pomidor, qalampir, uchinchi o'rinda pomidor bilan qalampir. Wow, mayonez, pomidor, qalampirli sous va shu zo'r ekan. Kommentga javob berish esimdan chiqib qolibdi. Tuxumli kabachok qanday pishiriladi? Kabachokni olasiz, kraxmal uniga botirib chiqasiz, har tomonini botirib chiqqandan keyin tuxumga botirib qovurasiz, bo'ldi. Boshqa hech narsa qilish shart emas. Boshqa narsalarni ochishni bilmayman men.